Hurmatli aziz suhbatdoshim. Depressiyaga tushgan odam ko'pchilik biladi, ishtahasi yo'qoladi yoki juda ham ko'p ovqat yeb semirib ketadi. Buni nerv anoreksiyasi deyiladi, agar ovqat yemay qo'ysa. Depressiyani og'ir ko'rinishi. Nerv anoreksiyasi bunda İnsan xarakteri, xulq-atvori miyaning muhim shakllangan fikrlash usuliga aylanadi. Bunda insonlarni jizzaki deb ataymiz. Nerv anoreksiyasiga mubtalo bo'lgan kishi tushkun odamdir. Ishtahasi yo'qolishi, tanasini to'g'ri baholay olmaslik, yoq qatlamlari ko'payib ketishi ham vahimaga tushishni belgisidir. Ertangi kunga ishonch bo'lmaganida ertangi kun uchun yo'q asrab qo'yish bu semizlik. Ertangi kunga ishonmaydi, o'ziga ishonmaydi. Kelajakda o'tmishda bo'lgan voqealardan xotirlanadi, yana bo'lib qolsa-chi, shunaqa yomon voqea deb yashaydi. Ular yo'qib qo'yishi. Mana bugun yeyish kerak, keragi qolish kerak, kerak emasi organizmdan chiqib ketish kerak. Ular yo'q zaxiralashmi yo'li bilan modalmashnuvi yo'q zaxiralashga asoslanadi. Me'yorda qorin qatlamlarini, mana shu qornini nimamday qilib skladka qilsangiz, ya'ni burma hosil qilsangiz, 3 santimetrdan 5 santimetrgacha bo'lish kerak. Agar bundan katta yog' bo'lsa, bilingki, unda vazn ortishi, ya'ni va vazn ortishini ham me'yori o'tganda semizlik degan tashxis qo'yiladi. Bu kasallikdir. Yoki shu qorindagi yog'ni mana qo'l bilan mana shunday skladka qilib, ya'ni burma qilib ushlaganda normada 3 santimetr bo'lish kerak. Ularda 1 santimetr ham bo'lmasa, bilingki kaxaksiya, ya'ni haddan ortiq ozg'inlik kasalligi, ya'ni miyani buzilishlari, depressiv holatdagi buzilishlari, nerv anoreksiyasi bo'layotganligini tushunib yetsangiz bo'ladi. Nerv anoreksiyasi, ya'ni ovqat yemay qo'yish kasalligi to'g'ridan-to'g'ri shifokorga murojaat qilishingizni talab qiladi. Chunki uni faqatgina shifokorlar qonga kerakli moddalarni, mahsulotlarni yuborib, o'limdan asrab qolishi mumkin. Shu darajada nerv anoreksiyasi tushkunlikni og'ir oqibati xavfli hisoblanadi. Bu odamlar nerv anoreksiyasi avval biror tavon va mahsulotlardan voz kechish bilan boshlab, keyinchalik ovqat yemay qo'yish darajasiga borishadi. Bu xavotirli vahima ovqat yegach ich surgidorlarni qabul qilishga undashi mumkin. Ba'zan bunday odamlar yegan ovqatini tanadagi yog'ga aylanmasligi uchun og'ir jismoniy mashqlar bajarib o'zlarini jazolaydilar. Ba'zilari peshob haydovchi damlamalarini betartib icha boshlashadi. Miya reseptorlarida ham yog moddasi yo'qolib ketishi fikrlar adashuviga sabab bo'ladi. Bunday bemor tomchi dorilari orqali ovqatlantirilgan holda psixoterapevt maslahatlari bilan birga hayotga qaytariladi. Tanani real baholar shakllantirilganda tinchlanish paydo bo'lib, miyadagi ishtaha markazi ishga tushadi. Nerv anoreksiyasi belgilari: ovqat yeyish yoqmasligi, ba'zan ko'p yeganidan aziyat chekish, boshqalardan yashirib yeyish, ishtaha pastligi, ba'zan ovqat va yeguliklardan voz kechish umuman, har xil parhezlarni o'zida sinab ko'rish, hamma ovqat kaloriyasini hisoblayverish, boshqalarga ovqat tayyorlab o'zi yemaslik, ich surgidorlar ichish, qusish, holsizlik, kayfiyatsizlik. Yuqoridagi belgilarni biror tanishingiz va yaqinlaringizda sezsangiz,
Fakat ve fakat şifokorga yollanma berişiniz kerek. Bunda vasvasa makonunu topishga harakat qilib ko'ramiz endi. Tushkunlikdan chiqish uchun birinchi o'rinda uni keltirib chiqargan sababni topish lozim. Tushkunlik organizmga, ruhiyatga kerak holat. Agar tushkunlik bilan yashash yordam bermaganda, odamlar tushkunlikka tushmagan bo'lardi. Tushkunlik organizm va ruhiyatni komfort holati. Odam charchasa uxlaydi, ovqatlanmasa, jahldor bo'lsa, xotirasi pasaysa, bu qanaqa komfort holat deysiz mumkin. Organizm sukunatga kiradi. Miyadagi yong'inga suv purkab, jazillab ketgan fikrlar so'ndiriladi. Bir so'z bilan aytganda, miyani tormozlanish himoya mexanizmi ishga tushadi. Mashnodan depressiya, sukunat, uyquga ketish, biroz tin olish, miyani olov bilan yonib yotgan joylarini suv purkab tinchlantirish bu depressiya holatiga tushishdir. Depressiya holati yomon emas ekan, unda nima yomon deyishingiz mumkin. Depressiya holatida uzoq qolib ketish yomon. Depressiya miya olovda kuyib ketmasligi uchun sovutadigan jarayon. Tushkunlik emas. Tushkunlikda bir umr qolib ketish yomon. Miya ichidagi ifor, nafsligi bu zavq, g'oyalar g'ayrat, miya tuyg'ulari maqsad, sog'lik bu jur'at. Miyani ichi tozalanmagan, har xil o'rgimchak inlari bilan to'lgan palapartish holati bu tushkunlik. Vahima ham miyani ishg'ol qilgan bir illatdir. Doimo yomon narsalarni kutish, umidsizlik, yig'lash va aziyat chekish. Miyadagi miya ichidagi ashyo, anjomlar, buyumlarning joyini o'zgartirish orqali ichki muhit o'zgaradi. Albatta, bu mezoniy, bu majoziy tushuntirish. Miya o'zgacha fikrlasagina yangi o'zlik paydo qiladi. Tushkunlikdan chiqishning birdan bir yo'li boshqacha fikrlash modelini yaratishdir. Hech qachon xitoy ovqatini yemagan inson qanday qilib uni tayyorlashni bilmagandek, tushkunlik modeli bilan fikrlagan inson undan o'zi chiqa olmaydi. Shuning uchun ko'p ovqat yeb, og'ir tana vazniga ega bo'lgan yoki ovqat yemay qo'ygan insonlarni ham psixolog davolashi kerak. Depressiyada psixologni, psixoterapevtni, shifokorni ishlashi muhim. Ishlamasa nima bo'ladi? Bu uyqusiz tunlar, ya'ni uzoq uxlamaydi, uyqudan charchab turadi. Ular kuni bo'yi yomon kayfiyatda yurishadi, zavq ola olmaydi, odamlarga qo'shila olmaydi, xavotirda bo'ladi ko'ngli, chig'ash bo'ladi, yomonlikda o'ylayveradi, ovqat yemaydi, yo faqat ovqatda o'ylayveradi. Ular bo'rlar bilan tez urushib qoladi. Ular hayotda bir qiziqish topa olmaydi, televizor ko'rmaydi, hamma narsa ular jahliga tegishi mumkin yoki befarq bo'lib qoladi. Bir uyda uxlayveradi, uzoq o'n necha soatlab uxlash, qorong'i joy izlab ketib qolish, avval qilmagan ishlarini, ya'ni xavfli ishlarni, tog'larga chiqish, mashinani tez haydash, ko'chada bir o'zi qolib ketish, sovuqda qolib o'zini jazolash kabi holatlar, o'ziga o'zi gapirish, tunda baqirib uyg'onib ketish, yomon tushlar ko'rishi, bularning hammasi depressiya alomatlaridir. Faqat va faqat psixolog, psixoterapevt, shifokor bilan ishlashni tavsiya etamiz. Buni yana bir og'ir ko'rinishlardan biri tug'ruqdan keyingi tushkunlikni aytib o'tishim kerak. Ba'zi ayollarda tug'ruqdan keyin ham tushkunlik paydo bo'ladi. Bu ham anduh bilan yo'g'rilgan kayfiyatsizlik, uyqusizlik, ishtaha yo'qligi, o'zini ayblash, qo'rquv, vahima va xavotirlanish bilan birga keladi. Bolaga yaxshi ona bo'la olmayman deydi. Bolani yaxshi tug'maganman deb hamma joylarini ochib ko'raveradi. Bolaga hozir bir noto'g'ri emizib qo'ydim, noto'g'ri ovqat yegizib qo'ydim, noto'g'ri boylab qo'ydim, noto'g'ri kiyim kiygizdim.
ichiga bir hasharat kirib ketdi. Chumoli chaqib oldi. Yig'lasa qo'rqib nega yig'laydi deb panikaga, vahimaga tushish, pasal har doim xavotirlanish, kechasi uxlamasdan o'sha yomon ona bo'lib qolmaydi, farzandini tekshiraverish kabi holatlar tug'ruqdan keyingi tushkunlikni asosiy belgilaridir. Ojizlikning tajovuzkorona ko'rinishi bu hech kim tushuna olmaydi. Va onani ayblashaveradi. Ammo u miyasidagi o'sha farzandini men chala topib qo'ymadimmi, biror joyi butunmi degan xavotir yoki noto'g'ri qaramayapmanmi, yaxshi onamanmi degan qo'rqinchli xayollarini birovga aytsa uni ustidan kulishadi. Shuning uchun birovga aytmasdan o'zini o'zi ich-ichidan yeb o'sha tug'ruqdan keyingi depressiyaga tushishadi. Nima qilish kerak va qancha odam depressiyaga tushadi? Tug'ruqdan keyingi depressiyaga tushadigan odamlarni foizi o'sha 20% bo'lar ekan. Ya'ni 100 ta tuqqan xotindan 20 tasi shunaqa holatga tushishi mumkin. Albatta bu juda katta foiz, ammo ularning hammasi ham uzoq bu joyda qolmaydi, chiqib ketishadi. Va o'sha tug'ruqdan keyingi depressiyaning og'ir holatlarida ular chiqa olmaydilar. Farzandini o'zi boqmay, qaynasiga, singlisiga, yana kimgadir berib yuborish alomatlari, uni ko'ziga qaramay, farzandidan qo'rqib, farzandidan qo'rqib qoladigan vaziyatlarni tushuna olmaysiz. Ammo bu depressiyaning miyaga bo'lgan ta'sirini oqibatidir. Nima qilish kerak? Tug'ruqdan keyin onaga ijobiy harakatlarni aytish va maqtash lozim. Bolaga bo'lgan mehrni, mehrli munosabatga erkinlik berish kerak. Bolani hech kimga bermaslik, qizg'anish hissi ham onani xavotirdan darok beradi. Bunda bolani ber deb uni o'rgatib olish, bolani qo'ldan olib qo'yish uni battar bu holatga tushiradi. Shuning uchun bu holatda birinchi ayolni xavotiri kamayishi uchun uni tushunishga harakat qiling. Endi tuqqan ayol agar tushkunlikka tushsa nimalar deyish mumkin emas. Tuqqan ayol tushkunlikka tushsa unga hamma ham shunaqa bo'ladi deyish noto'g'ri. Avvallari hayot o'rniga yangi hayot paydo bo'lganda ona roliga moslashish, mas'uliyatni qabul qilishi oson emas o'zi aslida. Bu ham bitta stress, yengish uchun bo'lgan harakat unga erisha olmaslik uni battar ayolni battar aybdorlik hissini paydo qiladi. Mana shunday qilsang yaxshi bo'lasan deyishan noto'g'ri. Chunki o'sha narsani qilgandan keyin ham yaxshi bo'lmasa u o'zidan sizdan xafa bo'lib ketadi. Har bir ayolning ona bo'lishida o'z yo'li, tajribasi va o'rganishi lozim bo'lgan bilimlar mavjud. Xavotirga soluvchi gaplar ona ruhiyatiga salbiy ta'sir qiladi. Men tuqqanimda tushkunlik nimaligini bilmayman deb tug'ruqdan keyingi tushkunlikka tushgan ayolning ustidan kulishan noto'g'ri. Dori ichib bolani ham kasal qilasan deyish ham noto'g'ri. Faqat bu joyda shifokor birinchi o'rinda ishlash kerak va tuqqan ayolga, tug'ruqdan keyingi depressiya holatiga tushgan ayolga nima deyish kerak? Mendan yordam so'ra deyish o'rniga men senga albatta yordam beraman deyish kerak turmush o'rtog'i, qaynona, ona. Bu holat o'tkinchi, organizm gormonlarini tiklab olish uchun shunday holatga kirmoqda deyishingiz uni tinchlantiradi. Qancha vaqt yoningda bo'lish kerak bo'lsa, men seni yoningda shuncha vaqt bo'laman deyishingiz unga yordam beradi. O'tkir anoreksiya, semizlik va tug'ruqdan keyingi depressiya birinchi shifokor, psixoterapevt, psixolog
nevropatolog, psixoneurolog, medpsixolog, shifokor psixolog nazoratiga olinishi kerak.